Salom do'stlar, Ditovus kanaliga xush kelibsizlar. Hozirgi video do'stlar bilan birgalikda Into the Dead 2 o'yinini o'ynab davom ettirib ketamiz do'stlar. Har doimgidek videoni boshlashdan oldin like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Biz o'yinni boshladik. Qarochi do'stlar, hozir yana o'zbekcha subtitrlarda davom etamiz do'stlar va 15-chi tochkaga kelganmiz do'stlar. Mana Salvation degan yangi kartaga o'tgandik do'stlar, esingizda bo'lsa. Xo'sh, va bizda bu yerda yangi qurollar bor do'stlar va bu yerda mana Max degan kuchugimiz bor do'stlar va mana qurolni oldik. Boyagi boy joyda rasmi chiqib turganini ko'rgan bo'lsanglar, drakonli qurol ekan qanaqadir. Qarochi, mana shuni oldik. Keyin mana uni ham oldik akalar. Bu ham tilla rangli dahshat qurol ekan. Xo'p, keyin Maxni o'rniga yana bitta it oldik mana do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, bo'ri bosar degan itni oldik. Yoryapmiz qarochi, ketdik do'stlar. 15-chi tochkamizga chiqamiz. Yangi kartaga keldik do'stlar. Xo'p. Nima deyapti bu? Reflex excel at taking down. Bir narsa deyapti akalar, qarochi tushunmadim. Xo'p, o'zi bu o'yinni anu subtitrlarini ko'ryapsizlarmi do'stlar? Davom ettirib ketyapsizlarmi? Agar ko'rib, o'qib davom ettirib ketayotgan bo'lsanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar, davom etsin. Keyingi qismi ham chiqsin deb. Oppa, mana do'stlar, yangi qurolimiz. Shu gap yo'q, mana bo'ri bosa ketdi shu zombilar tarafga qarab. Xo'p, mana tog'lar kelyapti, sekinasida. Sekin, mana qurolni olamiz do'stlar. Oppa. Oppa, qoch. Sekin boramiz akalar, sekin shoshmasdan. Oh, mana joylar ko'payib ketdi-yu akalar. Voy, ko'pgina o'tib ketdi bular. Sekin ketaveramiz akalar, mashta qilib. Xo'p, 1700 fit qoldi. To'g'riga qarab, oppa, mana bo'ri bosar bosyapti akalar. Bo'ri bosar emas, zombi bosar ekan o'zi. Xo'p, mana yana bittasini bosdi akalar, ko'rdinglar. Xo'p, sekin o'ngroq bilan o'tib ketamiz do'stlar, mana joyda o'q bor ekan. O'qni ham olib ketamiz, mayli. Xo'p, yaxshi, yoryapmiz. Obbo, makka payani ichidan o'tamiz ekan endi. Mayli, xo'p. Olimizda zombi bombi chiqib qolmasa bo'ldi degandim, mana otib yubordik. Voy, sekin. O'nayli bolalar. Mana shu payda chiqib qolsa bilmaymiz-da do'stlar, qo'qqis ushib olishi mumkin. O'shaning uchun ehtiyot bo'lamiz do'stlar. Xo'p, mana drakonli qurolimizni ham ishlatsak bo'lar ekan, bu faqat to'xtamasdan otishga kerak ekan-da bu. Buni ko'pgina zombilar chiqib qolgan paytda ishlatsak bo'lar ekan. Ko'rasizlar akalar, bo'ri bosar 2 metrdan turib sakrayapti ustiga. Opa. Opa. Yaxshi. Opa, yana mana joyda o'q bor ekan do'stlar, buni ham olib ketamiz. Opa, yaxshi. 1000 fit qoldi do'stlar, ozgina qoldi. Hozir yetib olamiz, keyin yana suhbat bo'ladi do'stlar. Anu uyda o'nayni bolasi qo'rqib ketdi, mayloy. Yo'talib kelmaysanmi? Voy, sekin. Sekin. Qarochi do'stlar, hozir mana 800 fit qoldi, sekinasiga ketyapmiz. Anu uydagilar bilan gaplashishimiz kerak do'stlar. Anu 700 fitdan o'tib ketgandan keyin loylar. Xo'p, yetib borganimizdan keyin uydagilar bilan gaplashamiz do'stlar. Uyda xotini bilan qizi qolgan. Ular mashinani o'g'irlashmoqchi bo'lishayotgandi do'stlar. Ular uyda ichkaridan berkitib o'tirish, tashqarida zombilar bosib ketgan. Qarochi, tashqariga chiqishmoqchi bo'lib turishgandi. Yo'lda mashina bor. O'sha mashinani men olishim kerak bittasini. Keyin yoningga boramiz deyishayotgandi mana bu bolaga. Abobdi, ehtiyot bo'l deganda o'tgan safargi videoda. Endi ko'ramiz do'stlar, hozir 300 fit qoldi. Yetib olsak, ularni yana eshitib ko'ramiz do'stlar, nimalar bo'lyapti ekan u yerda. Nima qilmoqchi ular, shularni ham hozir ko'ramiz do'stlar. Mana ozgina qoldi, 150 fit qoldi do'stlar. Ozgina yursak bu yoqqa uji yetamiz ekan. Yaxshi, mana uji yetib keldik, mana shu shopkadan o'tamiz va suhbat yana davom etadi do'stlar. Qani, eshitilishi nima deyishar ekan bular? Opa, demak, qanaqadir post bor ekan do'stlar, askarlarni posti bor ekan, military base deyapti. Qarochi, askarlar bazasi bor ekan shu yaqin atrofda. O'sha joygacha yetib olamiz shekilli dedi. Adashmasam shunaqa dedi. Va hozir endi o'sha joyga borishmoqchi bo'lishyapti. Ana mana bu bola ham, ha, yaxshi, bor shu yoqqa dedimi? Rozi bo'ldi. Qarochi, opa, 15-chi tochkadan o'tdik do'stlar, yordik. Sumkani mashinasini ochaylik chiqani. Pulmi? Ha, mayli endi. Xo'p. Xo'sh do'stlar, hozirgi tillarang qurolimizni yangi skin ochilgandi do'stlar. Shuni ham qo'yib olsak yaxshi ish bo'lardi. Hozir. Hozir topaylik-da o'sha qurolni. Pastroqda edi-da u. Mana do'stlar. Sariq Oskorpion degan qurol ekan mana skini, bu yoqda mana. Qop qora skin ochildi. Qaranglar akalar. Yo, o'tib ketdik boshqa qurolga mana. Mana shu skiniga qo'yib olamiz do'stlar.
Ve opa, pul verdi nimagadir qurolimiz. Xo'p, ketdik bo'lsa davom etamiz. Qurolimizni qora skinga bo'yab oldik. 16-chi tochkaga keldik. Yaxshi. Qani? 2200 feet. O, Hamilton Township. Ketdik do'stlar. 90 ta kill qilsang, bitta yulduz beramiz deyapti akalar. Qora skinli qurolimizni olamiz. Keyin bizda sniper bor akalar. Sniperni ham olib ko'ramiz. Va ketdik do'stlar. Yana bo'ri bosar bor yana biz bilan. Bo'ri bosarni oldik, qora skinli qurolimizni oldik va snayperni oldik do'stlar. Snayper ham normalni yotar ekan. Hozir ko'ramiz do'stlar, boshlansa. Demak, ana xotini bilan qizi askarlarning bazasiga borishar ekan endi. Xo'sh, ko'ramiz endi, davom etamiz. Davomi nima bo'lar ekan, shunga qiziqyapman men akalar. Mashinani olishdimikan ular o'zi yo endi mashinani olib keyin bormoqchimikan u askarlarning bazasiga? Hozir ko'raylikchi. Hoppa, mana qora skinli. Bu joy unchalik bilinmas ekan-u, lekin mayli akalar. Qop qora skinli bo'lib qoldi har qalay. Xo'p, o'ng tarafda o'q 2000 fit qoldi do'stlar. Hozircha zombilar jon unchalik ko'p emas. Sekin asta ketyapmiz. Shipoq. Oh, kallasini chopib yubordik-ku vashi. Xo'p, oldimiz. Oho, mana bu nima ekan deyman akalar? Bu dam oladigan joymi degan? Mana unaqa mashinalar ko'payib ketdi. Bu menimcha sayilgoh bo'lgan bo'lsa kerak-da oldin. Odamlar anu dam olgani keladi-yu, lagerga o'xshaganda do'stlar, qarochi. Bu shunaqa joy bo'lsa kerak. Mashinalar ham ko'p, odamlar ham ko'p mana do'stlar. Ya'ni odamlar zombiga aylanib ketgan. Xo'p. 1.5 ming fit qoldi deyarli do'stlar, hozir yetamiz. Qani snayperni ham tashlatib ko'raylik. Opa. Opa. Vo. Juplab yoryapti-yu akalar, 3 ta 4 tasini bittada. Xo'p. Turs, turs. Turs, turs. Turs. Chipoq, chipoq, chipoq. Ko'payib ketyapti bu yog'ga akalar, mana yugurib kelayotgan notaylik akalar. Gayga o'xshab yugurib chiqyapti-yu yo'l chekasidan. Hop. Hop, yaxshi. Juplab yubordik akalar, ikkitasini bittada. Opa, yaxshi. Sal chaproqdan ketamiz. Iloji boricha zombi kamroq joyga boraveramiz do'stlar. Ey, mana signal ishlab turibdi-kan, ko'rdinglarmi mashinani akalar? Signal ishlab, git deb turibdi-kan. 1000 fit qoldi do'stlar. Ozgina yugursak yetib olamiz bu yog'iga. Bo'ri bosar ham bosyapti hammasini. Zombi bosar desak bo'lar ekan-da buni akalar. Bo'ri bosar emas, zombi bosar ekan bu. Opa, yaxshi, ketdik. O'rta bilan o'tamiz, o'rta bilan. Voy, voy, mana bo'y uzunni ko'rdinglarmi akalar? Bo'y uzun zombi ham turgan ekan. 700 fit qoldi akalar, ozgina sabr. Ozgina sabr, yana ana voqeani davomini ko'ramiz. Qochlaring, loyla, qoch. Qoch, gayiga o'xshamay ket. Gayiga o'xshab yugurib chiqadi. Hop. Qoch, qoch, qoch. Yaxshi, 90 ta kill qildik akalar. Yana bitta yulduz oldik. Qoch, onangni bolasi. Yoqimli ishda ha, opa. Bosing. Ovqat yeyapti ekan bular akalar. Ya'ni bir-birini yeyapti-da bular, ovqat yemayapti. Xo'p, snayperimizni ham ishlatib qo'yaylik endi olganga yarasha akalar. Xo'p. Opa, uzoqdan ham yorar ekan-da bu, ko'ryapsizmi akalar? Snayper bo'lgani uchun uzoqdan shipoq. Yaxshi. 200 feet qoldi do'stlar. O'ta oz masofa qoldi. Yaxshi, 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 qoch. Qo'yilay, mana unaqa joyga kirdik-ku. Bu yer qanaqa ekan endi bu? Nimamiki? Fermamikina? Mana joyda bino bor ekan do'stlar, mana shu joyga to'xtaylik-chi. Xo'p. We got lucky. Aha. There's still a few soldiers camped out here. Ha. Can us in for now. Oh, that's great. Do what they say. They're gonna look after you. Okay. I love you, brother. Ya aytmoqchi, bu xotini emas ekan akalar. Bu singlisi ekan. Singlisi bilan qizi ekan. Voy ahmoq, xotini deb yuribman men akalar. Singlisi bilan qizi qolgan ekan, ko'rdinglarmi? Aka deyapti-yu. Hammaylar akalar. Xo'p, endi 16-chi tochkasidan ham o'tdik do'stlar. Qarochi, u yerda ham hali ham soldatlar bor dedi menimcha akalar. Hali ham soldatlar bor ekan, omadimiz keldi dedi. Qarochi, borishibdi menimcha akalar o'sha askarlarni bazasiga borishibdi. Endi ularga yordam berib turishadi-da biz borgunimizcha akalar. Xo'p, itga ovqat topildi akalar. 16-chi bazadan ham o'tib ketdik. 17-chisiga keldik do'stlar. 17-chisiga kiramiz. Xo'sh, endi bizda qanaqa qurollar bor? Shotgunni olamiz akalar. Va mana bu qurolni ham olib ko'raylik akalar. Bu ham normal qurol. Ketdik. Backup weapon. Keep your backup weapon reloaded. Aha. Swapping to an empty gun can be deadly. Tushunmadim akalar, lekin baribir yozib qo'yibdi. Bu nimada bu?
bizga yordam beradigan gaplarni yozib qo'yadi bu yerga do'stlar, har xil gaplarni yozib qo'yadi. Mana shuna qilsang, mana shuna bo'ladi, bo'ptimi deydi ki, okey deymizda o'yinga kirib ketamiz. Menimcha bu akalar doim o'qlangan tursin quroling deyapti akalar. O'qlanmagan qurolda turgan bo'lsang, hop, bo'yana makka poyani ichi bilan o'tib ketamiz ekanda. Hop, sekin. Mo'ljallayaptim akalar, demak, bu yerda zombi bor degani. Yaxshi, mana shotganimiz yomon ekan. Opa, chachib yoryapti-yu, ey vashi. Hop. Va g'alati baqirib ovozlar eshitilyapti akalar. Tog'alari ham bormi deyman zombilar. Opa, ko'rdingizmi sakrash? Chopib yoramiz vashi. Qurolimiz yomon-u bizi. Hop, ona talpa. Ye, baby, yordik, qoch loy. Yorib tashar ekan. Yana bitta mashina signali ishlab turgan ekan, gayiga o'xshab chiqyapti mana yana. Xo'p, 1500 feet qoldi do'stlar. Ozgina qoldi. Ye, baqirma yo'l. Qo'rqitadi xolos bu aka. Ye, qiladi. 1400 feet ozgina qoldi do'stlar. Opa. Opa. G'alat-g'alat ovozlar kelyapti akalar, cho'ta bu yerda. Oldin kelmagan ovozlar kelyapti. Men ham o'zim ham hayronman akalar. 1200 feet. Davay. Ozgina qoldi, chopib yoramiz vashi. Gap yo. Xo'p, 1000 feet qoldi do'stlar deyarli. Sekin-asta ketyapmiz. Hozircha hamma zombilar deyarli bir xil. Jam unaqa boshqacha joyi yo'q, mana uxlab yotishgan ekan bizni ko'rib turishdi akalar. Xo'p. Opa. Yaxshi, sekin-asta ketaveramiz akalar. O'x, xotalpa. Yo'qollaring loyla, yo'qol. Onangni bolalari. Yordik akalar vashchi. Opa. Opa, qoching. 80 ta kill qildik akalar. Opa. Yordik. Mana shu yo'l bilan ketsak bo'lar ekan akalar. Uxlavoringlar endi, mana turasizlar bezovta bo'lib. Yotaveringlar, biz o'zimiz sekin o'tib ketaveramiz, e. Bizni kutib olgan turyapti akalar bular. Ye, akaxon keldi, turlaring, tur hammang deb turib olyapti akalar. 500 feet qoldi do'stlar. Tog'ang keldi, o'rningdan tur deb turib olyapti akalar. Xo'p. 400 feet qoldi, ozgina qoldi bo'lsa, yangicha joylarda yuribmiz. O'sha yangi karta ochilganida bo'lsa kerak, menimcha buning sababi yangi kartaga o'tganligi, Salvation degan. O'shaning uchun yangi joylarda yuribmiz. Opa, portlaydigan gazlar, qoch bu yerdan. Gazmi bu, benzinmi bu? Qarochi, portlaydi bunga otsa akalar. Yaxshi, ozgina qolyapti. 150 feet qoldi, yaxshi, normal. Mana qurolimizni olib qo'yamiz. Xo'p. Yetib keldi do'stlar. O, yana bitta joyga yetib kelyapsiz, qanaqadir. Qani eshitilishi suhbat bu yog'i nima bo'layotgan ekan. Xo'p. James. James, are you there? Yeah. Corporal Garcia and my brother's on the other end. We're keeping her safe, sir. I'm afraid we can't stop here long. We're heading to the CDC camp in Headley at 0500. We'll be taking your sister and daughter with us. Look. Your sister explained your service. As a soldier, you know we can't wait for you. For anyone. Not anymore. Yeah. Yeah, I understand. Nimadir dedi akalar. Qarochi, qaysidir askar gapirdi bizga, nimadirlar dedi. Hozir mana shu pastda ko'rgan bo'lsanglar, demak tushunibsizlar do'stlar. Men hozir tushunmadim. Men keyinroq shuni olaman do'stlar, ya'ni keyinroq montaj jarayonida shuni olaman do'stlar. Demak, pastda shungan bo'lsanglar yaxshi bo'pti do'stlar. Xo'p, demak shunaqa bo'lyapti qarochi. Xo'sh, 17-chi tochkasini ham tugatdik do'stlar. Yaxshi bo'ldi. Yangi qurollarni ishlatib ko'rdik, zombilarni shifoqlatib ketdik. Yaxshi bo'ldi do'stlar, qarochi mana 2 ta yulduz olibmiz. Xo'sh, demak do'stlar, menimcha bugunga yetadi deb o'ylayman. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Dito Uz kanali bo'ldi do'stlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.